Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsiz kuzatib borayotganlar, sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani, Nikitinada joylashgan 2-2 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 250 kvadrat metr, 5 ta xona, 3 ta sanuzeldan iborat. Va mana hovliga kirib kelyapmiz. Hovlida letniy kuxnya bor. Zelenoy zonaga ajratilgan joyi va hovli tarafdan imoratni ko'rinish. Joyda ikkita mashina sig'adiganlik joyi bor. Demak, kirib kelish, prixozhka. Xonalarni joylash tartibi, o'ng tarafda bitta xona bor. To'g'rida zal, chap tarafda oshxona joylashgan. Katta vitrajli oynalar qo'yilgan, hovli tarafga abzor bor. Bu joyda gasivaya spalniyaga mo'ljallangan xona. Xonadon egalari bu joyga dam olish uchun mo'ljallab sharoitini qilib qo'yishgan. Oilaviy sharoitdan chiqib, bu xonani yoki dam olish xonasi qilib qoldirsa ham bo'ladi, yoki bo'lmasa gasivaya spalniya qilib foydalansa ham bo'ladigan xona. Bu joyda zal joylashgan. Zal razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Ya'ni 24 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan kattagina zal. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona joylashgan. Demak, bu joyda sanuzel va xonalarni joylash tartibi. Bu joyda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida o'zini sanuzeli bor. Va ikkinchi qavatdagi 3-chi spalniya komnata.
ikinci kavatta üçte yatakhane ve iki de sanıcıl oldu. Şimdi uyup odalı kısmı geçiyoruz. 2-2 sotu meydanda bir sot kesege imara düşken. Yani her bitti kavat 100 kvadrat metreden. Ve 50 kvadrat metre meydanlı şu uyu yarımada podol var. Ve katilini şu cöyde cöyleşken. Bana uyu podol kısmı. Katili. Duh kontörünü katıyor ve alakalı bolleri uğratılıyor. Demek bu cay Mirzalı Obeytum ana. Nikitine de cöyleşken 2-2 sotu meydanı ege bölgen bu cay. Binanın umumi kvadraturası 250 kvadrat metre. 5 tane ve 3 tane sanıcılığından ibaret.